20-aprel 2025-yil. 2024-yil sentyabrda mana shularda urug'ini stratifikatsiyaga qo'yib, keyin mana shu kasetalarga ekish. Avvalgi videolar ko'rgan bo'lsalaring hammasi bor. Mana bugun yerga olib chiqib ekyapman. Ochiq yerga. Mana bu holatda bo'lyapti. Mana Magnolia grandiflora. Xo'p. Andaqangi bo'lib juda ko'pi o'lib ketyapti. Tomiri yaxshi, mana tomiri bo'lgan nimagadir. Mana shu nima deydi? Nimaga turpoq bilan tashqi holatga bo'lgan joyida shunaqa chirib, mana shu joyida bo'lyapti-da, chirish. Tomiri yaxshi, tana yaxshi, lekin mana shu yerda xuddi mana shunaqangi bu qurib o'lib qolyapti. Bu endi adaptatsiya bo'ldi уже mana shu tashqi havoga. Mana bugun endi ekyapmiz. Qiziqqanlar kuzatib boringlar. Katta bo'lgan natijalarni ham qo'yib boramiz.